Assalamu alaikum, hurmatli do'stlar, hurmatli birodarlar. Qarangki, mana Ramazon oyi ham juda ham bir shiddat bilan o'tib boryapti. O'tayotgan har bir daqiqasi, har bir kuni, har bir soniyasi uchun yaratganning o'ziga behisob shukrlar, shukronalar bo'lsin. Biz 2002 ta hadis kitobini boshlaganimizga yaxshi niyat bilan 897-chi hadisda qolgan edik. Shu yerdan boshlaymiz inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshlari katta, soqollari uzun kishi edilar. Hazrat Ali radhiyallohu anhudan Bayhaqiy rivoyati. 898-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dona-dona qilib gapirar edilar. Har bir eshitgan kishi u zot nima deyotganligini anglar edi. Abu Davud rivoyati. 899-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yashil rangni yoqtirar edilar. Anas radhiyallohu anhudan Abu Naym rivoyati. 900-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xushbo'y narsalarning eng yaxshisi xina edi. Anas radhiyallohu anhudan Taboroni rivoyati. 901-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozni odamlar ichida mukammal ila eng yengil o'quvchi edilar. Anas radhiyallohu anhudan Muslim rivoyati. 902-chi hadis. Rasulullohni sallallohu alayhi vasallam agar biror ish xursand qilsa, alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus solihat. Solih narsalarni mukammal qilish ila ne'matlantirgan Allohga hamd bo'lsin deb aytardilar. Agar biror bir yomonlik ko'radigan ishlari bo'lsa, ya'ni ishlari sodir bo'lsa, alhamdulillah ala kulli hol. Har bir holatda Allohga hamd bo'lsin deb aytar edilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan Hokim rivoyati. 903-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam taom olib kelinsa o'z oldilaridan yer edilar. Agar xurmo olib kelinsa qo'llari har tomonga aylanar edi. Ya'ni har tomondan olib yeyardilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan Hatib rivoyati. 904-chi hadis. Rasulullohga sallallohu alayhi vasallam agar mevani birinchi pishgani olib kelinsa, avval ko'zlariga, keyin lablariga qo'yib, Allohumma kama araytana avvalahu fa arina ahiruhu. Avvalini ko'rsatganing kabi oxirini ham ko'rsatgin deb, so'ngra huzurlaridagi yosh bolalarga berardilar. Qarang. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan Taboroniy rivoyati. 905-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechasi o'rinlariga yotayotganlarida qo'llarini chekkalari ostiga qo'yib bismikallohumma ahya va amutu. Ya Alloh, sening isming ila tirilaman va sening isming ila o'laman deb aytardilar. Uyg'onganlarida alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana va alayhin nushur. Bizni o'ldirgandan keyin tiriltirgan zotga hamd bo'lsin. Qaytish ungadir, deridilar. Buxoriy rivoyati. 906-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam junub holatda uxlashni xohlasalar, xuddi namozga tahorat olgandek tahorat olib uxlardilar. Junub holatda yib ichishni xohlab qolsalar, qo'llarini yuvib, so'ngra yib ichardilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan Nasoiy rivoyati. 907-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yotishni xohlasalar, o'ng qo'llarini chakkalari ostiga qo'yib 3 marta Allohumma qinni azabika yawmatta basu ibadaka. Ya Alloh, bandalaringni qayta tiriltiradigan kunda azobdan saqla deb aytardilar. Abu Davud rivoyati. 908-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror og'riqdan shikoyat qilsalar, Jabroil alayhissalom u zotga dam solib, bismillohu yubrika min kulli da'in yashfika va min sharri hasidin iza hasadin va sharri kulli zi aynin. Allohning ismi bilan seni sog' qilsin, har bir kasallikka shifo bersin, har bir hasadchining hasadidan, har bir ko'z tegishidan ham asrasin, deridilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan Muslim rivoyati. 909-chi hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam
bir qavm huzurida iftor qilsalar, aftoro indakum soimuna va akala ta'amul tamakulum ta'amakum kumul abroru va tanazzalat alaykumal malikatu. Sizlarning huzuringizda ro'zador iftor qilsin. Taomingizni yaxshilar yesin va sizlarga farishtalar tushsin deb aytardilar. Bayhaqiy rivoyati. 910-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ovqat tanovul qilishdan oldin tanovul qilish yoki biror ichimlik ichishda alhamdulillahillazi at'ama va saqa va savvahu va ja'ala lahu mahraja ovqatlantirib sug'orib va uni hazm hamda chiqadigan qilib qo'ygan Allohga hamd bo'lsin deb aytadilar. Abu Ayyub radhiyallohu anhudan Ibn Hibbon rivoyati. 911-aziz, agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vahiy tushadigan bo'lsa, boshlarini egib olardilar. Sahobalar ham boshlarini egib olishardi. Vahiy uzilsa boshlarini ko'tarar edilar. Boda Ibn Samit radhiyallohu anhudan Muslim rivoyati. 912-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vahiy tushgan paytda yuzlari tomondan xuddi asalari ovozi kabi g'uvillagan ovoz eshitilardi. Umar radhiyallohu anhudan Termiziy rivoyati. 913-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechasi uyg'onib qolsalar la ilaha illallohul vahidul qahhar robbus samovati val arzi va ma baynahumal azizul g'affar deb aytadilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan hakim rivoyati. 914-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xursand qiladigan biror ish duch kelsa, Allohga shukr qilgan holda sajda qilardilar. Abu Bakr radhiyallohu anhudan Ibn Moja rivoyati. 915-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kuladigan bo'lsalar, qo'llarini og'izlariga qo'yardilar. Bag'aviy rivoyati. 916-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollari bilan holi qolganlarida odamlarni eng muloyimi, hurmatli va tabassum qilib kuluvchisi bo'lib qolardilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan Ibn Asakir rivoyati. 917-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar bozorga kirsalar bismillah Allohumma inni as'aluka min khayri hazahis suqi va khayri ma fayha va a'uzu bika min sharriha va sharri ma fiha Allohumma inni a'uzu bika un asiba fiha yaminan fajiratan av safqatan hasira Allohning ismiyla ya Alloh sendan bu bozorni yaxshisini va undagi yaxshiliklarni so'rayman. Bu bozorni yomonidan hamda undagi yomonliklardan sendan panoh tilayman. Ya Alloh, sendan gunohga iltuvchi qasamdan va zarar keltiruvchi bitimdan panoh so'rayman deb aytadilar. Abu Burayda radhiyallohu anhudan taborani rivoyati. 918-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ramazon oyi kirganda barcha asirlarni ozod etardilar. Barcha tilanchilarga narsa ulashardilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan Ibn Said rivoyati. 919-hadis yangi chiqqan oyni ko'rganlarida Allohumma ahlahu alayna bil amni val amini va salamati val islami va sakinati val afiyati va rizqil hasani va tafiqi lima tuhubbu va tarzo robbuna va robbukalloh. Ya Alloh, bizga bu oyni omonlik, iymon, salomat, islom, xotirjam, ofiyat, yaxshi rizq, o'zing yaxshi ko'rib rozi bo'ladigan, muvaffaqiyat qozonadigan oy qil. Ey hilol, bizning va sening Rabbing Allohdir deb aytadilar. Ibn Umar radhiyallohu anhudan taboraning rivoyati. 920-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar yaxshi narsani ko'rsalar, alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus solihat deb aytadilar. Agar yomon deb biladigan narsani ko'rsalar, alhamdulillahi ala kulli hal robbu auzubika min hali ahlinnar deb aytadilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan Ibn Moja rivoyati. 900
21 hadis Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem su içseler Elhamdülillahillazi sakana azban furatan birahmatihi ve lem yec'alhu milhan ucacan bizunubina. Bizni rahmati bilen şirin küçük su ile suğargan günahlarımız sababli suvni shu'r tuzli qilib qo'ymagan Allohga hamd bo'lsin deb aytadilar Abu Ja'far radhiyallohu anhu dan Abu Naim rivoyati. 922 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odatlari shunday ediki, tong namozini insonlarga o'qib bersalar, yuzlarini sahobalarga qaratib, "Orangizda bemori borlar topiladimi? Agar bo'lsa ziyorat qilaman" deganlarida ular yo'q deysa, Uzot alayhisalom, "Oralaringizda janozasi bor kishi topiladimi? Agar bo'lsa ishtirok etaman" deganlarida sahobalar yo'q deysa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlardan birortangiz tush ko'rgan bo'lsa, bizga aytib bersin der edilar. Ibn Asokir rivoyati. 923 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aks urib Allohga hamd aytsalar, Uzotga yarhamukalloh deb aytilar edi. Uzot esa yahdi kumullohu va yuslih balakum deb aytadilar. Abdulloh ibn Ja'far radhiyallohu dan taboraniy rivoyat. 924 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qachon ovqatli bo'lsalar, "Alhamdulillahillazi at'amana va saqana va ja'alana muslimin." Bizni yedirib ichirib musulmonlar toifasida qilgan Allohga hamd bo'lsin deb aytadilar. Abu Said radhiyallohu anhu dan Ahmad rivoyati. 925 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qabrlar oldidan o'tsa, "Assalomu alaykum ahlat diyari minal mu'minina val mu'minati val muslimina val muslimati val solihina va solihati va inna inshaallohu bikum lahiqun." Mu'min va mu'minalar, muslim va muslimalar, solih va solihalar diyori ahli, sizlarga salom bo'lsin. Inshaalloh bizlar ham sizlarga qo'shilamiz deb aytadilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Ibn Sunni rivoyati. 926 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qachon yangi chiqqan oyga qarasalar, "Allohumma alhu hilala yumnin va rushdin. Amantu billazi halaqqa fa adallaka tabarakallahu ahsanul xoliqin." Ya Alloh, bu yangi chiqqan oyni bizga barakali hidoyatli qilgin. Ey hilol, seni xalq qilib tekis etgan zotga iymon keltirdim. Alloh barakatlidir. Bu xalq qiluvchilarning eng yaxshisidir deb aytadilar. Anas radhiyallohu anhu dan Ibn Sunni rivoyati. 927 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror kishi bilan xayrlashib kuzatib qo'ymoqchi bo'lsalar, o'sha kishining qo'lini ushlab, toki u qo'lini qo'yib yubormaguncha qo'yib yubormay turar va astavdiulloha dinaka va amanataka va xavatima amalak, dining omonating va amalingning xotimasini Allohga topshirdim deb aytadilar. Ibn Umar radhiyallohu anhu dan Nasoiy rivoyati. 928 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror gap gapiradigan bo'lsalar tabassum qilib qo'yardilar. Abu Darda radhiyallohu anhu Ahmad rivoyati. 929 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror majlisdan turadigan bo'lsalar, "Subhanakallohumma rabbi va bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayka." Ya Alloh, sen pokdirsan Rabbim, seni poklab yod etaman. Sendan boshqa iloh yo'q. Senga istig'for aytib tavba qilaman deb aytadilar. Biror kishi majlisdan turayotganda mana shu kalimalarni aytsa, ana shu majlisda sodir etgan gunohlari kechiriladi. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan Hokim rivoyati. 930 hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechaning avvalida uxlab, oxirini bedor o'tkazardilar. Hazrat Oysha radhiyallohu anhudan Ibn Moja rivoyati. 931 hadis. Sizlardan biringiz arqon olib, so'ngra toqqa chiqib, bir bog'lam o'tin tergach, uni sotmog'i, Alloh o'sha sababli uni
tilamchilikdan tutmog'i, to'xtatmog'i, odamlardan so'raganidan ko'ra yaxshiroq. Odamlardan tilansa berishadi yoki berishmaydi, Buxoriy va Muslim rivoyati. Tilanchilik qilishdan ko'ra hech bo'lmasa o'tin oq sotgan ma'qul men tushunishimcha. 932 hadis. Yaxshilikka buyurasizlar va yomonlikdan qaytarasizlar. Bo'lmasa Alloh sizlarning ustilaringizga yomonlaringizni boshliq qilib qo'yadi. Yaxshilaringiz duo qilsa ham ijobat etilmaydi. Bazzor rivoyati. 933 hadis. Alloh ribo yuvchi ham yidiruvchisini ham guvoh bo'lganlarni ham kotiblik qilganlarni ham la'natlagandir. Ular gunohda barobardirlar. Muslim rivoyati. 934 hadis. Alloh tavba qiluvchining tavbasidan xuddi chanqoq kishining suv topganidagi, farzand ko'rmayotganning farzandli bo'lganidagi va adashib qolgan kishini yo'lini topgandagi xursandchiligidan ko'ra ko'proq xursand bo'luvchidir. Kimki Allohga xolis tavba qilsa, Alloh uning amallarini saqlovchi farishtalar a'zolari va yer yuzining barchasidan gunohlari hamda xatolarini unuttiradi. Abul Abbos ibn Turkon Hamodaniy rivoyati. 935 hadis. Alloh taolo hojatida duoni ko'paytirgan kishiga baraka ato etgandir. Xoh uni bersin yoki man etsin. Jabr rizolanhudan xatib rivoyat. 936 hadis. Har bir insonning yig'im terimi bordir. Ummatimning yig'im terimi, ya'ni o'limi 60 bilan 70 oralig'idir. Anas rizolanhudan ibn Asokir rivoyati. 937 hadis. Bir kishining cho'q ustiga o'tirib, kiyimini o'sha cho'q kuydirib, hatto terisiga o'tib ketishi qabr ustida o'tirishidan yaxshiroqdir. Ahmad rivoyati. 938 hadis. Bularni yolg'on deb hisoblayman. Bir kishi odamlar orasini isloh qilish maqsadida bir so'z aytsa-da, bu bilan faqat islohni xohlasa, bir kishi urushda yolg'on so'zlasa va yana bir kishi xotiniga yolg'on gapirsa hamda xotini eriga yolg'on so'zlasa, Abu Davud rivoyati. 939 hadis. Bemorlaringizni ovqat yeyishga majburlamang, chunki Alloh ularni o'zi ovqatlantirib, suv ila siylaydi. Termiziy rivoyati. 940 hadis. Sizlardan biringiz o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani birodariga ham yaxshi ko'rmaguncha komil mu'min bo'la olmaydi. Buxoriy va Muslim rivoyati. 941 hadis. Mu'min hatto mazah bo'lsa-da yolg'onni tark qilmaguncha va rostgo'y bo'lsa ham tortishuvni tark qilmaguncha iymonning barchasiga erisha olmaydi. Ahmad rivoyati. 942 hadis. Allohga oxirat kuniga iymon keltirgan ayolga 3 kundan ortiq motam azo tutishi halol emas. Lekin eri o'lsa 4 oy 10 kun idda o'tiradi. Umma Habiba bint Abu Sufyan radhiyallohu anhu dan Buxoriy rivoyati. 943 hadis. Kishi birodari bilan 3 kundan ortiq arazlashuvi va bir-biriga yo'liqqanda unisi ham bunisi ham yuz o'girishi halol emas. Ikkovlardan eng yaxshi salomni avval boshlaganidir. Abu Davud rivoyati. 944 hadis. Odamlarga shukr qilib, ulardan minnatdor bo'lmaydigan kishi Allohga ham shukr qilmaydi. Ahmad rivoyati. 945 hadis. Mu'min kishi bir teshikdan 2 marta chiqmaydi. Buxoriy rivoyati. Foyda xuddi o'zbek maqolidagidek, ko'r hassasini 2 marta yo'qotmaydiga o'xshash. 946 hadis. Pora beruvchini, pora oluvchini va ular o'rtasidagi yugurdakni ham Alloh la'natlagan. Savbon radhiyallohu anhudan Ahmad rivoyati. 947 hadis. Ayollardan o'zini erkaklarga o'xshatuvchisini va erkaklardan o'zini ayollarga o'xshatuvchisini Alloh la'natlagan. Termiziy rivoyati. 948 hadis. Har bir payg'ambarning ijobat qilinadigan duosi bordir. Barcha payg'ambarlar o'sha duoni qilib bo'lganlar. Men esa o'sha ijobat qilinadigan duoyimni qiyomat kunida ummatimni shafoat qilish uchun yashirib qo'yganman. Xudo xolisi ummatimdan kimki Allohga biror narsani shirk keltirmasa, o'sha duoga erishuvchidir. Buxoriy va Muslim rivoyati. 949 hadis. Har bir narsaning zakoti bor. Hovlining zakoti esa mehmonxonadir. Sobit radhiyallohu anhudan Rifoiy rivoyati. 950 hadis. Har bir narsaning yo'li bor. Jannatning yo'li esa ilmdir. Ibn Umar radhiyallohu anhudan Daylamiy rivoyati.
951 hadis. Har bir narsaning kaliti bor. Jannatning kaliti esa kambag'al va miskinlarni yaxshi ko'rishdir. Ibn Umar radhiyallohu anhudan Ibn Lol rivoyati. 952 hadis. Ayol kishining ikkita pardasi bor. Biri yer, ikkinchisi qabrdir. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan Ibn Adi rivoyati. 953 hadis. Musulmonning musulmon ustidagi yaxshilik qilish haqqi 6 tadir. Yo'liqqanda salom berishi, chaqirganda borishi, aksa urib alhamdulillah deganda yarhamukalloh deb javob qaytarishi, kasal bo'lganda ziyorat qilishi, vafot etganda janozasiga ergashishi, o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani unga ham yaxshi ko'rishi. Ahmad rivoyati. 954-hadis. Men Rabbim huzuriga ko'tarilgan kunim, ya'ni Miroj kechasida bir qavmning oldidan o'tdim. Ularning misdan tirnoqlari bo'lib, yuzlari va ko'kraklarini tirnashar edi. Men yo Jabroil, mana bular kim desam, uzot, bular odamlar go'shtini yeb, ya'ni g'ibbat qilib ularni obrolariga tajovuz qiluvchilardir deb aytdilar. Abu Davud rivoyati. Mana g'ibbat. 955-hadis. Alloh taolo Adin jannatini hal qilib, uning ichida ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan va inson qalbi his etmagan narsalarni yaratdi. Keyin unga gapir degan edi. Adin jannati iymon keltirganlar najot topishadi deb aytdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan taboraning rivoyati. 956-hadis. Ibrohim alayhissalom olovga uloqtirilganda hisbiyallohu va ni'mal vakil deb aytdilar. U zotning faqat yelkalaridan ozgina joyi kuydi xolos. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Ibn Najjor rivoyati. Foyda, demak, biror mashaqqatga yo'liqqanda shu duoni aytish targ'ib etilmoqda. 957-hadis. Banda shirkdan ko'ra qattiqroq biror balo ila musibatlanmaydi. Yana shirkdan keyin ko'zi ko'r bo'lib qolishdan ko'ra qattiqroq musibatga yo'liqmaydi. Agar biror bandani ko'zi ko'r bo'lib qolsa, unga sabr qilsa, Alloh uning gunohlarini kechiradi. Buraydir radhiyallohu anhudan bazzor rivoyati. 958-hadis. Alloh haloyiqni yaratgach, huzurida, ya'ni arshni ustida bir kalimani yozdirdi. Yozdi. Albatta, rahmatim g'azabimdan uzib ketdi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Buxoriy va Muslim rivoyati. 959-hadis. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, sizlardan biror tangizning amali najotga olib chiqmaydi deganlarida sahobalar, sizni hammi yo Allohning rasuli deyishdi. Shunda Uzot alayhissalom, meni ham amalim najotga olib chiqmaydi, faqat Rabbimning fazli rahmatiyla najot topaman. To'g'ri yo'lda yuringlar va uzora yaqin bo'linglar. Sizlardan biringiz o'limni orzu qilmasin. Bordi yaxshi inson bo'lsa, yaxshiligi ziyodalashar. Bordi yomon bo'lsa, yomonligi to'xtar. Buxoriy va Muslim rivoyati. 960-hadis. Odamlar savol berib so'rashda bardavom bo'lishadi. Hatto bu har bir narsani yaratgan Allohdir. Unda Allohni kim yaratgan deyishadi. Anas radhiyallohu anhudan qilingan rivoyat. 961-hadis. La ilaha illalloh deb Allohni roziligini talab qilgan bandaga qiyomat kuni to'la to'kis qilib savob beriladi. Buxoriy rivoyati. La ilaha illalloh. 962-hadis. Agar odam bolasi rizqidan xuddi o'limdan qochgan kabi qochsa ham rizqi uni o'limi qidirib topgani kabi topib oladi. Jabir radhiyallohu anhudan Abu Nayim rivoyati. 963-hadis. Sizlardan biringiz biror manzilga tushganida auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Allohning mukammal kalimalari bilan hal qilingan narsalarning yomonidan panoh tilayman deb aytsa, unga u yerdan qo'zg'algunicha hech narsa zarar bera olmaydi. Havla bint Hakim radhiyallohu anhudan Ibn Moja rivoyati. 964-hadis. Sizlardan biringiz o'z ahli huzuriga juma niyatida kelishni xohlasa, bismillahi allohumma jinnibna shaytona va jinnibish shaytona ma razaqtana. Yo Alloh, bizni shaytondan va shaytonni bizga rizq qilib
beradigan farzandidan yiroq qil deb aytsa, bordi o'sha vaqtda o'rtalarda bola taqdir qilinsa, unga hech ham shayton zarar bera olmaydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan Buxoriy rivoyati. 965-hadis. Agar jannat ahlidan biror ayol yerga boqsa, yer yuzini mushk anbar hidiga to'ldirib yuboradi. Uning oldida quyosh va oy nuri ham xira tortib qoladi. Said ibn Omir radhiyallohu anhudan ziyo rivoyati. 966-hadis. Agar jahannam uchqunlaridan biri mashriqda bo'lsa, uning issig'i mag'ribda ham sezilardi. Anas radhiyallohu anhudan ibn Mardaviy rivoyati. 967-hadis. Agar mu'min Alloh huzuridagi uqubatini bilganida edi, mu'minlardan birortasi jannatni tama qilmas edi. Agar kofir Alloh huzuridagi rahmatini bilganida edi, kofirlardan birortasi jannatdan noumid bo'lmas edi. Buxoriy va Muslim rivoyati. 968-hadis. Agar ikki banda Alloh yo'lida yaxshi ko'rishsa, biri mashriqda, ikkinchisi mag'ribda bo'lsa, Alloh qiyomat kuni ularning oralarini jamlab, mening yo'limda yaxshi ko'rgan kishining mana shu edi deb aytadi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Bayhaqiy rivoyati. 969-hadis. Agar bir tog' boshqa tog'ga jabr qilsa, ulardan jabr qiluvchisi parchalab tashlanadi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Ibn Lol rivoyati. 970-hadis. Agar men bilgan narsani bilganingizda edi, oz kulib ko'p yig'lagan bo'lardingiz, hamda ovqat va ichimliklaringiz mazasini ham bilmas edingiz. Abu Zar radhiyallohu anhudan Hokim rivoyati. 971-hadis. Tilamchilikda qanchalik yomonlik borligini bilganingizda edi, biror kishi birov oldiga borib hech narsa so'ramagan bo'lar edi. Oiz ibn Umar radhiyallohu anhudan Nasoiy rivoyati. 972-hadis. Odamlar ustiga shunday zamon keladiki, kishi oltindan bo'lgan sadaqasini ko'tarib aylanib yuradi-da, uni oladigan biror kishi topa olmaydi. Ya'ni erkaklar kamayib, ayollar ko'payib ketganidan bitta erkak orqasidan 40 ta ayol ergashib yuradi. Abu Musa radhiyallohu anhudan Buxoriy va Muslim rivoyati. 973-hadis. Odamlar ustiga shunday zamon keladiki, kishi mol dunyoni qayerdan topayotganini ahamiyat bermay qo'yadi. U halolmi, harommi farqi bo'lmay qoladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Buxoriy rivoyati. 974-hadis. Ajal va uning oqibatini bilganingda orzu va uning g'ururini yomon ko'rgan bo'lar eding. Bayhaqiy rivoyati. 975-hadis. Agar do'zax ahliga sizlar do'zaxda dunyodagi mayda toshlar adadicha turasizlar deyilsa, ular xursand bo'lishadi. Agar jannat ahliga sizlar jannatda barcha mayda toshlar adadicha turasizlar deyilsa, ular xafa bo'lishadi. Lekin ularga abadiylik qilindi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Taboraniy rivoyati. 976-hadis. Agar ummatimga mashaqqat bo'lmaganda har bir namoz oldidan misvoq tutishga buyurar edim. Buxoriy va Muslim rivoyati. 977-hadis. Biror kishini boshqa kishiga sajda qilishiga buyuradigan bo'lsam, xotinlarni erlariga sajda qilishga buyurar edim, chunki Alloh erkaklarning xotinlar ustida haqlarini ko'p qilgan. Abu Dovud rivoyati. 978-hadis. Agar Muso alayhissalom tushsalar u zotga ergashib, meni tark qilganingizda adashgan bo'lar edingiz, men payg'ambarlardan sizlarning nasibangizman va sizlar ummatlardan mening nasibamsizlar. Abdulloh ibn Horis radhiyallohu anhudan Bayhaqiy rivoyati. 979-hadis. Agar ayollar bo'lmaganida Alloh haqiqiy ibodat qilinar edi. Anas radhiyallohu anhudan Daylamiy rivoyati. 980-hadis. Agar namoz o'qiyotgan kishini oldidan kesib o'tuvchi o'ziga shu qilmish uchun qanday gunoh borligini bilganida edi, 40 yil yoki oy yoxud kun kutib turishi ham namozxonning oldidan kesib o'tganidan yaxshiroqdir. Abu Jumaym Ansoriy radhiyallohu anhudan Buxoriy va Muslim rivoyati. 981-hadis. Agar odam bolasida ikki vodiy to'la
mol dunyosi bo'lsa, uchinchisini talab qiladi. Odam bolasini qorni faqat tuproqqa to'yadi. Alloh tavba qiluvchilarning tavbasini qabul qiladi. Buxoriy va Muslim rivoyati. 982 hadis. Sizlardan biringiz o'ziga vakil qilingan ikki farishtadan xuddi qo'shnilaridan bo'lgan ikki solih kishidan hayo qilgani kabi hayo qilsin. Chunki ikki farishta erta kech u bilan birgadir. Bayhaqiy rivoyati. O'ng yelka va chap yelkadagi farishtalar haqida suhbat ketyapti. 983 hadis. Yaxshilik libos va ko'rinishning chiroyli ekanida emas, balki yaxshilik xotirjamlik va viqorli bo'lishdadir. Ibn Said radhiyallohu anhu dan daylami rivoyati. 984 hadis. Bayon kalomni ko'p ishlatishda emas, balki Alloh va Rasul yaxshi ko'radigan jihat, ya'ni haq bilan botilning orasini ajratishdir. Ojizlik tilning ojiz qolishida emas, balki ojizlik haqni tanishda kamchilikdir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan daylami rivoyati. 985 hadis. Allohning yo'lida qilichi bilan urushning o'zi jihat emas, balki ota-onasi farzandlarini boqishi hamda o'zini odamlardan tilanishdan to'xtatishi ham jihatdir. Anas radhiyallohu anhu dan Ibn Asokir rivoyati. 986 hadis. Ikki yonidagi qo'shnisi och turib o'zi to'q bo'lgan kishi mu'min emas. Buxoriy rivoyati. 987 hadis. Odamlar atrofida tilanchilik niyatida aylanib yurganida bir yoki ikki luqma va bir yoki ikkita xurma beriladigan kishi miskin emas, balki haqiqiy miskin o'zini behojat qiladigan, boylik topa olmaydigan va sadaqa qilinadigan ahvoli noma'lum kishi hamda odamlardan tilanchilik qilish uchun yurmaydigan insondir. Buxoriy va Muslim rivoyati. 988 hadis. Ummatimdan biror kishi 3 qizni yoki 3 singlisini qaramog'iga olsa, ya'ni ularning kamchiliklarini tuzatib turmushga uzatsa, ular o'sha kishi uchun do'zaxdan parda bo'lishadi. Hazrat Oysha radhiyallohu anhu dan Bayhaqiy rivoyati. 989 hadis. Kimki muomala qilib yashash qiyin bo'lgan kishi bilan Alloh uni ochiqlikka chiqarmaguncha yaxshi muomalada bo'lib yashay olmasa, donishmand emas. Bayhaqiy rivoyati. 990 hadis. Kimki oxiratni deb dunyosini va dunyosini deb oxiratni har ikkisidan o'z nasibasini olmay tark qilsa, yaxshilaringizdan emas. Chunki dunyo oxiratiga eltuvchi yo'ldir. Sizlar odamlarga boqimanda bo'lib qolmang. Anas radhiyallohu anhu dan Ibn Asokir rivoyati. 991 hadis. Musulmonga qul ostidagi quli va otidan sadaqa zakot berishi shart emas. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Buxoriy va Muslim rivoyati. 992 hadis. Kimki balolarni ne'mat va farovonlikni musibat deb hisoblamasa, iymoni komil mu'min emas. Ibn Abbos radhiyallohu anhu dan Taboraniy rivoyati. 993 hadis. Qiyomat kuni mizon tarozida chiroyli xulqdan ko'ra og'irroq narsa yo'qdir. Abu Darda radhiyallohu anhu dan Ahmad rivoyati. 994 hadis. La ilaha illalloh deb aytuvchi kishilarga o'limda, qabrda va qayta tirilishda vahima yo'qdir. Xuddi men qayta tirilish uchun qilingan ovoz paytida ularning boshlarini tuproqdan qoqayotib, bizdan xafalikni ketkazgan Allohga hamd bo'lsin deb aytishayotganini ko'rib turgandikman. Ibn Umar radhiyallohu anhu dan Taboraniy rivoyati. 995 hadis. Boylik molning ko'pligida emas, lekin haqiqiy boylik nafsing to'q bo'lishidadir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Buxoriy va Muslim rivoyati. 996 hadis. Juma kuni bomdod namozining jamoatda o'qilganidan ko'ra afzal namoz yo'qdir. Kim unda ishtirok etsa gunohlari mag'firat qilinadi deb hisoblayman. Abu Ubayda radhiyallohu anhu dan Hokim rivoyati. 997 hadis. Ochiqcha yalinish va hasad mu'min kishining xulqidan emasdir, lekin ilm talabida unday emas. Muoz radhiyallohu anhu dan Bayhaqiy rivoyati. 998 hadis.
biror banda 100 marta la ilaha illalloh deb aytsa, Alloh taolo qiyomat kuni uning yuzini Badr kechasidagi to'lin oy kabi qilgan holda qayta tiriltiradi. Biror kishining amali uning amalidan afzal bo'lmaydi. Faqat kim u kabi yoki undan ziyoda aytgan bo'lsa afzal bo'ladi. Abu Dardo roziyallohu anhu dan Bayhaqiy rivoyati. La ilaha illalloh banda 100 marta aytish kerak ekan. 99-hadis. Kim yuziga urib, yoqalarini yirtib, jahiliyat davolari bilan dod voy qilsa, bizdan emasdir. Ibn Mas'ud roziyallohu anhudan Buxoriy va Muslim rivoyati. 1000-hadis. Hech bir odam g'azabi kelib turganida ikki kishini orasida hukm chiqarmasin. Jamoat rivoyati. Aziz do'stlar, shu yerda mana 100 ta hadis o'qidik. Kechagi 2 ta kam deb o'qidik. Shu yerda to'xtatamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Tutayotgan ro'zalaringizni Alloh qabul eylasin. O'qigan namozlarimizni qabul eylasin. Duolarimizni ijobat eylasin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Siz biz hamisha yaxshi kunlarda, yaxshi davralarda didor ko'rish yaratgandan nasib qilsin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Har kim, har bir inson hadisni o'rganish kerak, bilganini o'rgatish kerak. Bilmaganlarni, xohlamaganlarni jalb qilish kerak. Sog' bo'lingizlar.